Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 19 avgust 2026 yil. Barchangizga boshlagan kuningiz xayrli, barakatli bo'lsin. Musofirda yurgan do'stlarimiz ham sog'lik, omonlik tilab qolamiz, hurmatli obunachilarimiz. Kimi tavallud kuni bo'lgan bo'lsa, bugun kimi tug'ilgan kuni bo'lsa, chin yurakdan tabriklaymiz. Sog' salomat bo'linglar. Bugun Qo'shko'pir avtomarketda kimi tug'ilgan kuni bo'lsa, bizdan mashina xarid qiladigan bo'lsa, $100 podarka beriladi. Bugun $100 sovg'a qilamiz. Kim avtomobil xarid qilsa, kimi tug'ilgan kuni bo'lsa. Demak, Jitour Dashin qo'yib beramiz do'stlar aksiyada. 2024-yilda ishlab chiqarilgan 17.000 kilometr yurgan bor yo'g'i 1.5lik Jitour Dashin bo'ladi. Bahosini ham siz aytib o'taman. 237 million so'm faqat bittadan joyi, savdosi yo'q do'stlar. 237 million so'm. Barterimiz bor. Agar pullaringiz yetmasa bir oy yarim oy turib beradigan xizmatimizda avtokreditga berilmaydi mashin. Faqat barter hamda naqd pulga sotiladi. O'zini yarasha sabablari bor, kelsangiz tushuntirib beramiz. Demak, ishlar bilan tanishtiramiz bir qator. 1.5lik ekonomist variant bo'ladi. 7-8 benzin rasxodi do'stlar. Hech qanday 4 litr, 4,5 litr, 5 litr rasxod qilmaydi bu. 7-8 mun rasxodi. Shuni ham e'tibor olib qo'yinglar. Mana chiroyli avtomobil, oilaviy bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Demak, hurmatli obunachilarimiz, eslatib o'taman yana bir marta 2024-yilda ishlab chiqarilgan 17.000 kilometr yurgan bor yo'g'i, bahosi 237 million so'm bittadan bahosi. Barter xizmatlarimiz bor do'stlar. Hurmatli obunachilarimiz, bunday avtomobillarimizdan ko'p ko'rsatib berishdik. Inomarkalarimiz ko'p. Yana Haval M6 keldi, oqshomona 225 millionga qo'ydik. Hammaga shunday chiroyli avtomobillar nasib qilsin do'stlar. Kim agar havas qilgan bo'lsa, kim niyat qilgan bo'lsa, bir like-ni bosib, chiroyli kommentariyalarni yozib, albatta bir-biriga hurmat saqlagan holda kommentariya yozishlaringizni tavsiya qilib qolamiz. Do'stlar, bugun kimi tug'ilgan kuni bo'lsa, bizdan avtomobil xarid qilsa, $100 podarkasi bor. Sovg'a qilamiz bugun 19 avgust kuni $100 sovg'a qilaman do'stlar. Kim bizdan avtomobil xarid qilsa. Lekin albatta tug'ilgan kuni bo'lishi kerak, pasporti bilan keladi. Hamma ishlarni omad tilab qolamiz do'stlar. Sog' omon bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha Qo'shko'pir avtomarketda kutib qolamiz hammangizni.